Toshkentdan Rossiyani barcha shaharlariga ketayotgan reys avtobuslar, do'stlar. Toshkent Rossiya, Rossiya O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha sifatli, ishonchli reys avtobus xizmatlari jigarlar. Birinchi avtobusimiz. Hozir ana ikkinchi avtobusimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana таможня ni oldiga kelganmiz, do'stlar. Qoplonbekdan inshaalloh mana bugun o'tamiz. Kimdan kim? Sifatli, mana официальный представитель Dilmurodjon. Kelinglar akamga, yaxshi. Yaxshimi hammasi? Zo'r aka, hammasi zo'r. Tanlovda adashishmaydimikan, jigar? Tanlovda. Mana, do'stlar, ikkinchi avtobusimiz kirib keldi. Inshaalloh kimda kim shunaqangi qulay reys avtobuslardan Toshkent shahridan ketmoqchi bo'lsa, bemalol, behijolat, aka ukalar, tanlovda adashmanglar. Toshkent Rossiya, Rossiya O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha ishonchli reys avtobus xizmatlari jigarlar. Bemalol, behijolat, aka ukalar, telefon qilinglar. Keling, jabtuvchi bir vaqt bilan.